Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Hurmatli bizi ko'rgan yaxshi insonlar, mana shu videoni Alloh uchun tarqatinglar. Sababi bugun bu opamizni holatlari, og'ir holatlarini sizlarga ko'rsatyapmiz. Bu opamiz bugun Hindistonda. Bugun mana banisadan, yo'qchilikdan banisadan qaytib bergan. Sababi nima? Sababchi yo'qchilikdan. Puli yo'qligiga bugun operatsiya bo'lish kerak ekan, lekin operatsiya bo'lmadi. Sababi pul yo'q. Hurmatli jamoatlar, mana shu videoni Alloh uchun tarqatib qo'ysanglar. Albatta ichimizda mart yaxshi insonlar bor. Hech qaysini onasi, otasi, bolasi og'rimasin. Og'riyotganlarga Alloh o'zi shifo bersin. Bu opamizga bugun bilasizlar 30 ming dollargacha operatsiya, jigar kasalligiga shunaqa ketadi. Yo, bizni ko'rib turganlar, mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, keling shu bemorlarimiz haqqiga duo qilaylik. Yoki o'zingiz ehsoningiz bo'ladigan bo'lsa karta nomerlarini qo'yib boramiz. O'zlarining karta nomerlarini, telefon nomerlarini qo'yib boramiz. Mana bu yana bir bor aytaman, bu opamiz bugun operatsiya bo'lish kerak edi. Lekin qo'lida puli yo'qligi uchun bugun qaytib bergan. Qaytib berib mana buni olib kelgan insonlar bugun mana gostinitsaga olib kelib shunday og'ir holatda ushlab turishdi. Hurmatli jamoatlar, bizni ko'rib turganlar, bilasizlar, bunday holatni har birimizni boshimizga kelishligi mumkin. Lekin Allohdan so'radik, bunday kun hech kimimizni boshimizga kelmasin. Mana musofirda qizlari bilan shunday bir qiynalayotgan holatni sizlarga ko'rsatyapmiz. Yana bir bor aytaman, musofirda siz bilan bizni yordamimizga muhtoj bo'lib turgan oilani sizlarga ko'rsatyapman. Mana qizlari bilan shunday puli yo'q holatda mana shunday yotganligini sizlarga ko'rsatyapman. Shu videoni Alloh uchun tarqatib qo'yinglar yoki haqlariga duo qilinglar. Yana aytib o'tamanki, o'zlarini karta nomerlarini, telefon nomerlarini qo'yib boramiz. Hech bo'lmasa bugun Alloh imkoniyat bergan videoni podlistsa qilib yoki bir-biringlarga tarqatib qo'yinglar yoki duo qilib qo'yinglar. Imkoni borlardan biz yordam so'rab qolamiz. Alloh taolo har biringlarni ajillasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.